qalbingizga qo'rquv kirganda, sizni g'amga solib qo'yganda, siqilib yechimni bilmay turganingizda, odamlarning deyarli hammasida kunidan norozilik bor. Qarang, oyog'ing qoqilib ketdimi? Poying qaltirab titradimi? Yoki bir joyini bir cho'p shilib yubordimi? Ishimiz yurishmayotganimi? Topganimizda baraka bo'lmayotgan. Kelin haliyam shaxsiy biznesingizni rivojlantirishga ikkilanyapsizmi? Rossiyada yurgan yurtdoshlarimiz Azon va Wildberries kurslarida o'qib turib, hech pul topaman degan narsani miyangizga sig'dirganmisiz? Sizlarga tavsiya qiladigan insonlarim Sof Academy jamoasi. Juda yaxshi tanisizlar, o'zlarining bir qancha bizneslari bor. O'zbekistonda turib ham Uzum va Wildberries kurslarida bemalol normalni oyiga daromad qilsangiz bo'ladi. Bu videoni do'stlar o'sha oylikka ishlab zerikkan akalarimizga jo'natib qo'yasizlar. Hozirgi kunda Uzum, Wildberries, Azon trendda bo'lib turibdi do'stlar. Ham o'qing, ham ishlang, oylingizga siz o'ylagandan-da ko'proq pullarni jo'natib, millioner bo'lib ketishingizga do'stlar tilakdoshmiz. Hozir qo'ng'iroq qilinglar. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin va la aqibatu lil muttaqin va salatu va salam ala sayyidina Muhammadi va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Isro va Miroj kechasida Jabroil alayhissalom bilan mana shu 7 osmonda kezar ekan, avvallari mislini hidlamagan bir xushbo'y hidni hidladilar. Ey Jibril, bu nimani, kimni hidi deganida Fir'avn qizini sochini taraydigan ayolni hidi dedi. Kim yutdi? Ayol yutdi. Kim yutkizdi? Fir'avn. Shuning uchun birodarlar, iymon e'tiqodi yo'lida o'lib ketgan kishilarda mag'lub bo'ldi deyilmaydi. Alloh ularga mabda'i nusratini ato etdi. Alloh degan banda, u seni o'zini rioyasiga oladi. O'zim degan o'zingni holinga tashab qo'yadi. Bu darsni unutmasligimiz kerak. Uyimizda, tijoratimizda, muomalamizda, bola tarbiyasida demak nusratni 3 turini ko'rdik. Istihqoqiy nusrat, bandalar haqli bo'lgan nusrat, tafadduli nusrat. Bandalar loyiq bo'lishmasa ham Alloh ularga bergan in'omi, mabda'iy nusrat bu iymon e'tiqod yo'lida sobit turib dunyodan ketganlarga beriladigan Alloh taoloning nusrati. Tushkunlikka, yomon gumonga tushmaslik kerak. Ayrim odamlar Alloh taoloning nusratidan, yordamidan noumid bo'ladida, tushkunlikka tushib qoladi. Astagfirullah. Man kana yadhunnu an lan yansurahullohu fid dunya wal akhira. Kim gumon qilsa Alloh menga dunyoda ham oxiratda ham yordam bermaydi deb. Kim shunaqa deb gumon qilsa? Adonina billahi zanna sau alayhim dairatu sau. Alloh haqida yomon gumon qilguvchilar, ya'ni yordam bermaydi deb gumon qiluvchilar, ularning ustiga halokat balosi tushguvchidir. Ishonmayapsan uning suratiga? Balodi kutaver banda. Balodi kutaver banda. Ba'zida Alloh taolo sinov qilib musulmonlarga sinov imtihon qilib, dushmanlarini kuchli, quvvatli qilib qo'yadi. Shunda iymoni zaif kishilar Alloh bo'lmi o'zida o'radi. Zulmni ko'rganda, adolatsizlikni ko'rganda Alloh bormi deb o'radi. Alloh bor, birodarlar. Alloh ko'rib turibdi, Alloh taolo eshitib turibdi. Alloh taolo shu narsalarni xohlayapti. Chunki bandalar Allohning nusratiga loyiq emas. Endi Alloh taolo ba'zida shunday bir o'zining oyat, mo'jizalarini ko'rsatadi, kofirlar la ilaha illalloh deb o'radi. Musulmon odam hech qachon tushkunlikka tushmaydi. Alloh albatta yordam beradi. Faqat bandalar bunga loyiq bo'lishligi kerak. Endi ko'ringlar birodarlar, o'zimizni, hayotimizni. Kallamizda qanaqa tushunchalar? Qalbimizda qanaqa g'amlar? Nima deb yuribmiz? Mashina olsam, uy solsam, uylanib olsam, qizimni chiqarib olib uylanib olsam, shu dunyoda tushunchasi bilan yuribmizmi? Dunyoda g'ami bilan? Endi bizga kelsinmi Allohdan nusrati? Bizdan iymon va amal. Duo, uyoq Allohning qo'lida. Uyoq Allohning qo'lida. Garchi biz kutayotgan tafazzuliy nusrat ham, tahaqquqiy nusrat ham kelmasa ham, eng kamida mabda'iy nusratga ega bo'lamiz inshaalloh. Agar shu e'tiqodda yashab o'tadigan bo'lsak. Biz musulmonlar hozirda mana shunday bir mushkulada turibmizki, holatimiz juda ham qiyin. Dushman har tarafta kuchli, quvvatli, har sohada baland. Lekin Robbimiz aytayapti: "Va la tahinu va la tahzanu va antumul a'laun" in kuntum mu'minin. In kuntum mu'minin. Kufrga qarshi kurashda suslashmangiz va g'amgin bo'lmangiz.
Agar haqiqiy iymon egalari bo'lsangizlar, sizlar ustun bo'lguchidirsizlar. Agar haqiqiy mu'min bo'lsanglar, sizlar g'alaba qilasizlar, deyapti Alloh subhanahu va taolo. Allohning nusrati, madadi, yordamiga loyiq bo'lishi uchun odamlar Allohga qaytish kerak. Allohga qaytmagunimizcha birodarlar bizga nusrat kelmaydi. Uhud va Hunayn kunidagi darslar. Ikkalasida ham musulmonlar o'zlari xatoga yo'l qo'ydi. Uhudda sulukiyati fe'lida xatoga yo'l qo'ldi, mag'lub bo'ldi. Hunaynda e'tiqodida, ishonchida xatoga yo'l qo'ydi, mag'lub bo'ldi. Oralarida garchi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tirik turgan bo'lsalar ham Allohning nusrati ularga kelmadi. Ya ayyuhallazina amanu in tansurullohi yansurkum. Ey iymon keltirganlar, agar sizlar Allohga yordam bersangizlar, Alloh sizlarga ham yordam berar. Alloh azza va jalla an-nasir, yordam beruvchi, nusrat beruvchi. Alloh azza va jallaning nusratiga biz doim muhtojmiz. Alloh taolodan doim nusrat so'raymiz. Endi siz bilan bizga Allohning nusrati kelishligi uchun bizdan nima talab qilinadi? Astaydu billah. Ya ayyuhallazina amanu in tansurulloha yansurkum va yusabbit aqdamakum. Ey iymon keltirganlar, agar sizlar Allohga yordam bersanglar, Alloh sizlarga yordam berur va qadamlaringizni sobit qilur. Alloh taologa yordamimiz kerak emas bizga. Allohga yordam bersanglar degani Allohning diniga amal qilsanglar degani. Allohga tavakkul qilsanglar, sababini qilsanglar, shu Allohga yordam berganinglar bo'ladi, Allohning yordami sizlarga yetadi. Wa man nasru illa min indillah. G'alaba faqatgina Alloh taoloning huzuridan keladi. Demak, biz musulmonlar orzu qilayotgan Alloh taoloning nusratini kelishining ikkita sharti bor. Iymon va tayyorgarlik sabablar. Iymonki siz bilan bizni taqvoga amalga chorlaydigan iymon. Va sabablarki qo'limizdan keladigan sabablar. Aytilganidaqa talab darajasi deydiq emas, qo'lingizdan kelganicha. Mana shunda Alloh taoloning nusrati mu'minlarga haq bo'ladi. Birodarlar, Alloh taoloning nusratiga loyiq bo'lishlik uchun Alloh taologa iymon keltirdik. Mana shu iymonimiz siz bilan bizni bir qadar hol amalga chorlayapti. Endi sabablar bor biz ustimizda turgan. Dunyoviy ish bo'ladimi, tijorat, ishlab chiqarish bo'ladimi, sanoat bo'ladimi, sport bo'ladimi, nima bo'lmasin, qilayotgan dunyoviy ishlarimizda peshqadamlik kelishlik uchun sabablarni qilishlik kerak. Sababni qilamiz, keyin Allohga tavakkal deymiz. Lekin taassuf, hozirgi kundagi musulmonlarning aksariyatini tavakkuli tavakkul deyilmaydi. Uni ulamolar tavakkul deydi, ya'ni beparvolik deydi. Tavakkul nima edi? Tavakkul sizga bog'liq bo'lgan hamma ishni qilasiz, natijasini Allohga topshirishadi. Lekin zamonamizda shu bu yoyilgan narsa, hech narsa qilmaydi, o'tirib olib Allohga tavakkal deyoradi. Bu odam bu narsani aytdik, mana tavakkul emas, nima dedi bu? Bu tavakkul deydi. Sabab qanday qilinishli kerak, tavakkal qanday qilinishli kerak? Sababni shunday qilasizki, xuddi undan boshqa hech narsa yo'qdek. Faqat shuni qilsam zo'r bo'ladi degan aniq e'tiqod bilan, ishonch bilan hamma sababni qilasiz. Sababni qilib bo'lgandan keyin xuddi bu sababingiz hech narsa emasdek Allohga tavakkul qilasiz. Tushunarlimi? Ya'ni guruchni suvini vaqtida quydingiz. Oshpaz bo'lsangiz, vaqtida hamma yo'g'ini qildingiz, damladingiz, tayini cho'g'ini vaqtida qildingiz. Endi uyog'i kimdan endi? Ish qachon shunday shap-shap qo'yib turib, dimlab qo'yib tavakkal desangiz, unda to'g'ri bo'lmaydi, oshingiz yaxshi chiqmaydi unda. Sizga bog'liqiga hamma hisob-kitobni qildingiz, uyog'ini Allohga tashlaysiz. Demak, sabablarni qilamiz, xuddi boshqa narsa yo'qdek, faqat sabab zarur bo'lgandek. Qilgandan keyin sabab hech narsa emasdek, Alloh azza va jalla o'ziga suyanamiz. Agar shunday bo'lsa, Alloh taolaning nusrati keladi. Hech narsa qilmasdan o'tib olishlik, birodarlar, ojizlik. Payg'ambarimiz aytadilar, innalloha yalumu alal ajiz. Albatta Alloh taolo ojizlikni malomat qiladi. Hech narsa qilmasdan bo'lganim shu ekan, endi qo'limdan hech narsa kelmadi deyishlik, taslim bo'lish, noumid bo'lish, tamom bo'ldi hamma yo'q deyishlik, bu musulmonga yarashmaydigan sifat. Umuman odam bolasi hayotda kurashib yashaydi. Bilasizlarmi, eng birinchi kurash qaysi kurash? Rizq uchun kurashadi, tijorat uchun kurashadi, sog'lig uchun kurashadi, yana uchastkasi uchun kurashadi, yana nima uchun kurashadi? Shu kurashlarda eng avvalgisi qaysi kurash?
o'zini nafsi bilan bo'lgan kurash. Agar shu kurashda mag'lub bo'lgan bo'lsa, hayotdagi hech qaysi kurashni yengmaydi. Tasha olmayapman da shu sigaretni deydi. Yo, men tasha olmayman ekan bu sigaretni deydi. Bo'ldi, u taslim bo'ldi. Endi qolgan hech qaysi kurashni yengmaydi u. Chunki o'zini yenga olmadimi? O'zini shunday kekirtaydan olmadimi? Bo'ldi, bu endi yengmaydi hech qaysi jangda. Shuning uchun birodarlar, o'zimizni nafsimiz bilan bo'lgan kurashda yengaylik. Allohdan duo qilib, tavakkul qilib, sababini qilib so'raylik. O'zimizni nafsimizni yengdikmi? Endi hayotdagi boshqa ish kurashda ham yengishlik yo'li ochiladi. Payg'ambarimiz aytadilar: "Inna Alloha yalumu alal ajz, valakin alayka bil kays, fa idza ghalabaka amrun faqul hasbiyallohu va ni'mal vakil." Albatta Alloh taolo ojizligini malomat qiladi. Xushyorligini o'zingga lozim tut. Agar bir ish seni yengib qo'ysa, ya'ni hamma ish tiqib bo'lganidan keyin ham sen aytgandek bo'lmayotgan bo'lsa, endi qo'lingda hech narsa yo'q. Shunda ayt: "Hasbiyallohu va ni'mal vakil." Mening hisobim Allohning qo'lida. Va naqadar Alloh zo'r vakil. Ya'ni mujallab turib qo'yvordingiz kamonda o'qini kiyikka qarab. Endi uyog'i tavakkalding. Tushunarlimi? Cho'zdingiz, kiyigini tezligini rashotini oldingiz, tuqib turib shamolni rashotini oldingiz. Cho'zib turib qo'yvordingiz. Endi uyog'i ol, endi buyog'iga tavakkal. Buyog'iga hasbunalloh. Kiyimada turgan bo'lsa, maqrati otib turib tavakkal desiz, qana bo'ladi? Lekin ta'sir shunaqa bo'lib qolganmiz, semirib ketyapman deydi. Shu yerda o'tirib turgani ham qiylanib qoldim, bo'lmayapti deydi. Allohga tavakkal qilib turibman, bir gal bo'ladi deydi. Sen ovqat toza yetur. Sport bilan shug'ullan, keyin nima qil? Qaraylar-da birodarlar, bizning iymoni biz bor mo'minmiz, alhamdulillah. Shu iymoni yo'q kofirlar sababini qilgani uchun kofir bo'lsa ham Alloh ularga bir yordam beryapti. Bu tafadduliy nusrat deb aytdik. Nusrat uch xil dedik. Istihqoqiy, bandalar haqli bo'lgan nusrat, iymoni bor, sababi bor. Ikkinchisi tafadduliy nusrat. Loyiq emas bandalar yordamga, lekin Alloh taolo fazl ko'rsatib berib qo'ygan. Mana shu kofirlarga Alloh taolo dunyo ishlarida intilyapti. Nimaga g'alaba beryapti ularga? Sababini qilyapti-da. Unda oshiysiz. Onda somori bor qo'yga qo'g'ishda devzir yurishda oshaysiz. Endi siz semirmi, meni qo'yim semirsinmi? Piyoda yurmasiz. Mashinani mashinaga olib keltirib tushsiz iloji. So'ng bir 50 metr qo'yib piyoda yurgani nima qilasiz? Semirib ketyapman qora aka, nima qilsam bo'lar ekan? Ko'proq yeng. Harakat qilmang. Avvalgilarim anaqa yer edi. Avvalgilarchi ketmon chopgan chiqdi. 1 kiloda 4tasi yeb qo'yardi ekan dadalarimiz. Dadalaringchi tolaga chiqib 1 gektar, 2 gektar chopar edi. Otni yurardi, eshakni yurardi, fedni yurardi. Ularga kerak edi shu ozuqa. Sengachi. Hatto aynagini ko'targani aylantirmaysan. Mashinaning aynagi nima bor? Skoro sug'urgan ekan, avtomat karobka minyapmizmi? Spleni ham ezmaylik, avtomatda yuraylik. Birodarlar, shu ves bilan shug'ullanayotganlar bo'lsa, 2 xil bo'ladi yo. Men o'zim tajriba o'tkazganim, ovqatda ozaytirishlar bilan eriydigan yog' bor, jismoniy harakat bilan eriydigan yog' bor. Ikkalasi bo'lsa, ne ozasiz. Agar yeyish zo'r bo'lib turib shug'ullanavering, bir xil turaverasiz. Hamma hali endi bu. Bu dietologlarga, fitness klubga borgandagi instruktorlardan so'rab olasizlar qolgan. Talib ilm o'qimadi yil davomida. Imtihon payti keldi. Hech qanday tayyorgarlik qilmadi. Keyin kirdida tavakkal deb turib o'ta olmadi. Desa nima deydi? Ha bu deydi, endi Allohda taqdiri shunaqa bo'lgan ekan. Bu yolg'on gap, bu botil gap. Sen o'qiydi, tayyorgarlikni qiladi. Shunda o'ta olmasang Allohda taqdiri deb aytishing kerak edi. Lekin unaqa emasda. Studentlarga hayron qolasan. Yil davomida darsga qatnashmay, bahomay yuradida, ekzamen bo'ladigan kuni 2 kun shunaqa qattiq o'qiydi, ekzamendan o'tib ketadi. Shu yilda yarimada shunchalik o'qib qo'ysang qana bo'lar ekan-da? Bu hammamizga tegishli narsa. Imoratmi, tijoratmi, nima ish qilyapmiz? Biz Alloh taolaning An-Nasir ismidan Allohdan yordam olishligimiz uchun shu narsa bo'lishi kerak. Iymon va sabablar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytardilar: "Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinik." Bu hadisni Anas roziyallohu anhu rivoyat qiladi. Parvardigoro, qalbimni, ey Robbim, qalbimni o'zingni diningda sobit qilgin. Shunda anasimni moliga aytdi: "Ya Rasululloh, sizga iymon keltirdik. Siz olib kelgan narsaga iymon keltirdik. Bizdan xavotiringiz bormi?"
Ya'ni keyin aynib ketishimiz mumkinmi? Rasululloh aytdilar, ha. Albatta qalblar Allohning barmoqlaridan ikki barmog'i orasida turadi. Alloh ularni o'zi xohlagandek vuradi. Qalblar birodari Allohning qo'lida. Qalblar Alloh taolaning qo'lida. Ana shu qalblarga xotirjamlikni soladigan ham Alloh, g'am tashvish, xavotirni soldirib qo'yadigan ham, shaqovatni solib qo'yadigan ham Alloh taolo. Bir banda bo'ldi, to'xtatdim gunohlarimni. Namozni boshlayman, aytaman dedi. Alloh taolo uni qalbiga mana shu qarorni qabul qilishiga yo'q, xotirjamlik bilan xursandchilikni, roziligini to'ldirib qo'yadi. Xotirjam bo'lib qoladi, chunki Alloh taolo yaxshi ko'radi bandasini tavba qilishligini. Unga yordam beradi. Namoz yiqildingiz, eski hayotingizni o'ylasangiz, agar gunoh ma'siyatda bo'lgan bo'lsangiz, qalbingiz ezilib ketadi. Nimani belgisi shu? Alloh sizni qalbingizga iymonni chiroyli qildi, avvalgi hayotingizni xunuk qilib qo'ydi. Buni Alloh soldi qalbingizga. Aytayapmiz-ku, hamma qalb Alloh taolaning qo'lida. Astaydu billah va habbaba ilaykumul imana va zayyanahu fi qulubikum va karraha ilaykumul kufra val fusuqa val isyan. Alloh sizlarga iymonni suyukli qildi va uni dillaringizga chiroyli ko'rsatdi, hamda sizlarga kufrni, itoatsizlikni, isyonni yomon ko'rsatib qo'ydi. Siz sababini qildingiz, Parvardigor, o'zingga qaytaman dedingiz, iymon keltirdingiz, tavakkal qildingiz va gunoh ma'siyatni tashab sababini qildingiz, Alloh nusratini berdi qalbingizga. Alloh yordam berdi sizga. Endi Alloh insob bersa biz ham qilarmiz deyekanlar, sen bir qadam bosdi Alloh tomonga, Alloh ikki qadam bosar edi. Siz boyagi qilgan qaroringiz to'g'ri bo'ldi. Qalbingizga xursandchilik kirdi, xotirjamlik kirdi. Endi agar siz qabul qilgan qaror noto'g'ri bo'ladigan bo'lsa, Alloh taoloni norozi qiladigan, Alloh taoloni rozi qilmaydigan qaror bo'ladigan bo'lsa, bu qaroringiz qalbingizga siqilishlikni, torlikni, tanglikni olib keladi. Ya'ni jahl ustiga birodi so'kib qo'ydingiz, ertasi kuni bekor qildim deysiz. Bir ishni achchiq ustida yoki bir fe'l ustida qildingiz, keyin o'zingizga kelganingizdan keyin g'azab ketgandan keyin noto'g'ri qildim deb bir hafta siqilib yurasiz. Demak, Alloh taolo tomonga bir qadam bosamiz, Alloh taoloning nusrati bizga keladi. Keyingi oyat. Mana hozir umumiy suratda insoniyatga bir qaraydigan bo'lsak, odamlarning deyarli hammasida kunidan norozilik bor. Kunidan norozilik bor. Hayotidan ko'ngli to'lmayotganligi bor. Shikoyati bor, nolasi bor. Alloh taolo aytadi: "Astaydu billah, va man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan donka va nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma." Insoniyatda hozirgi kundagi eng katta g'amini ustiga qo'limizni qo'ygan deymiz hozir. Alloh taolo aytadi: "Kim mening eslatmamdan yuz o'girsa, bas albatta uning uchun tang baxtsiz hayot bo'lur va biz uni qiyomat kunida ko'r holida tiriltirarmiz." Allohni eslatmasdan yuz o'girishlik insonni hayotini tang qiladi. Bu yerda muhim emas, u odam boymi, kambag'almi, sog'mi, kasalmi. Allohni eslatmasidan, dinidan, Qur'onidan, shariatidan yuz o'girdimi? Bu odamning hayoti tang bo'lishligini Robbimiz azza va jalla aytibdi. Qalaylarda suitsid deydi, mana o'zini o'zi o'ldirishlik. Shu g'arb mamlakatlarida juda ham ko'p. Qorni to'q, usti but, hamma yoq zo'r, ekonomikasi zo'r, oiligi katta zo'r. Nimaga o'zini o'ldiryapti ular? Chunki hayoti tang. Tang. Nima uchun tang? Allohdan yuz o'girdi-da. Endi musulmon yurtlarni qarang. Aspali chatoq. Ekonomikasi chatoq, oiligi chatoq. Hamma yo'q, dunyoviy maishatini qarasiz, ularga taqqoslasiz, chatoq. Lekin eng o'zini oz o'ldiradiganlar ham musulmonlar ekan. Nima uchun? Iymoni borda. Bu Allohni zikridan yuz o'girmaganda, birodarlar. Demak, Alloh azza va jalla hamma odamlarning qalblari Alloh subhanahu va taoloning qo'lida. Xohlagan tomoniga buradi. Kim meni yuzlatmamdan yuz o'girsa, albatta uning uchun tang baxtsiz hayot bo'lar. Endi buni muqobilada boshqa oyatni ko'ramiz. Astag'fir billah. Man amila solihan min zakarin aw unsa falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Man amila solihan. Kim bitta savob amalni qilsa,
min zakarin av unsa, erkeğimi ayol mu? Yani erkeğimi ayol mu, mumum upturup savabli amal kısa, falanuhiyyennehu hayatan tayyiba. Biz onge pakize hayatını beramiz. Nergin hayat kanaka boldu? Tang boldu mu? Karin, kembağalık koyaman, kesalık koyaman deme yaptı. Tang koyaman de yaptı. Bu kesalam soğan upturup tang oluşu mümkün. Şimdi mumum upturup savabli amal kısa ki, pakize hayatı beraman de yaptı. Pakize hayat. O kembağalı bulup duruyor mu? Pakize hayat buluşu mümkün. Boy bulup duruyor ben. Demek siz bulanımızı, kellemizi yekirip koyan pul bosa, bilasılar ha kareyler. Pul bosa, çünkü bizge kellemizi erittir ki hiç kuyulayken, çünkü buna ölçüde pul asası inerse, pul bosa bu oldu de genlerse, yok. Rabbimiz zaten yaptı. Meni zikrimden yüz ögürsen, hayatın tenk buladı. Menge ikbal kılıp, salih amal kısın, hayatın pakize buladı yaptı. Biz hayatımız pakize mi? Elhamdülillah. Ve tevekkel alel hayyil lezî la yamud. Hiç kaçan ölmeydigen, abadî tirik bogen, Allah'a tevekkül kılıçlığımız gereği buladı. Ana Musa aleyhisselam. Allah azze ve celle Firavun'u ve onun koşununu dengizge gar kıldı. Musa aleyhisselam ve o kişi bilen birge çıkan Banu İsrail'ini necatke çıkardı. Dengizge Firavun çöküp yetti. Bunu körüştü közleri bilen. Dengizden çıkıp az gene yürüyüşleri bilen bir kavimge düç geldi bu kişiler. 600 bin Yahudi Musa aleyhisselam bilen şu kavimge düç geldi. Bu kavim bir butke sığın aradı. Haliki Yahudiler açtı. Ya Musa ic'allana ilahen kema lehum aliha. Ey Musa ona ulardaki ilah gibi bizge en bitti huda akıbı eminsa mı? Kalp nemege bağlanı yaptı buradalar. Hazır Allah'ın mucizesini kördüğün, Firavun denizdeki çöküp gitti, çöküp gitti. Şunu körüp durup, kalp Allah'a bağlanma yaptı. Yine bir anda but bosa, bir anda bir Allah'a bosa, çünkü suyun sevgili duruşuptu. İşengen ki ahaniz mensabıdan ketip olsa, ne problem var? Sizge bir muruvat körsatıp durgen bir adam, yok bu kasıyor ki muruvatını vermeye koygen bosa, muammaz. Çünkü rızkı kimlik olu da? Allah'ını ekkeni buladı. Doğru mu? Yok, röportajda sizi satadığın tavarızda bir döken açıldı yine. Yürüyüler, sıkıla değindir mi bular ki klienti tartıp koyar yarımını. Ana buradalar Allah'a tevekkül kıyken, Allah'a suyengen kalp kançalar hatırcan buladı. Bu hem rızkını iyiydi. Bu hem rızkını iyiydi. Zora, nergi döken yok kılış hareket kıladığınlar var. Yazadı yonca ki yazadı şikayet kulas bine sakın iş kere de. Kalk bu da bunun rızkını ne makip etadı o. Brother hatırcan bulayım. Rızkıyız peşinizde yazılgen. Bir yüz yüme bir üç gün getolgenizde. Köpü yemke miydi? Az yemke miydi? Musa aleyhisselam olarak kâle innekum kavmun tecehaloun. Elbette sizler bilmediyen kavm sizler. Hazır nesvetke çıkarıp koyup durursa Allah Ta'ala kalbi yanına suyanı yaptı. Butlar gel. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabları ve Musa Aleyhisselam'ın kavmi bunlar bu orunda teng buluşmaydı. Uhud günü de Müslümanlar mağlup buluştu. 70 kişi Müslümanlardan şahit buldu. Tirik qolganların ekseriyeti cerahatlengen. Hatta onların imamı bugün Muhammed Mustafa Sallallahu Aleyhi Vesselam cerahatlengen. Mübarek cesetlerge cerahat yetti. Adamlar kıylengen, çerçegen, ruhları çökken, ruhları düşken. Mana şu vakitte yine haber geldi. Abu Sufyan avvalgisinden hem kattaroq bir koşunu camlap sizlerin üstünüzdeki tekrar kere yaptı. Sizlerin yok taşlaştığı için. Ellezine kâle lehumun nâsu innen nâse kad cema'u lekum fahşavuhum. Allah Teala şunu dediydi Kur'an'da. Onday zatlarge ayrım kimseler Kureyş adamları sizlerge karşı sanaksız leşker toplagen korkunu ezdi işte. Özü mağlup olup durdu. Üç gün öttü cenge. Ruhan, cismanın sınıp durdu. Yine koşun köprak adadı bulan üstüleri kere yaptı dese Allah'a bağlanmayan kalp, Allah'a tevekkül kılıp suyanmayan kalp korkuşu mümkün. İhtimal kaçıp geçeyen mümkündür. Ama Allah'a bağlanmayan kalp ki bu ikkala kalp tengi oladı mı? Allah da olay dedi. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل
Unday zotlarga ayrim kimsalar, Quraysh odamlari sizlarga qarshi lashkar to'plagan, qo'rqingiz deganlarida bu gap ularning iymonlarini ziyoda qildi va bizga yolg'iz Allohning o'zi kifoya, u zot eng yaxshi ishonchli vakildir dedilar. Hasbunalloh va ni'mal vakil. Buro qo'rqitganda, qalbimizga qo'rquv kirganda, sizni g'amga solib qo'yganda, siqilib yechimni bilmay turganingizda hasbunalloh va ni'mal vakil. Agar chin yurakdan aytsangiz, boyaga g'am ketadi. Agar chin iymondan aytsangiz, boyaga qo'rquv xavotir ketadi. Kim aytgani bo'ladi? Allohning aytgani bo'ladi. Nuh alayhissalom Allohning amri bilan kema yasadi. U kemaga bitganidan keyin iymon keltirganlarni chiqardi, ko'pchilik emas edi ular. Hayvonlardan har turidan bir juftdan unga joylashtirdi. Allohning amri keldi. Osmondan yomg'ir yog'di, yerdan suv otilib chiqdi, odamlar cho'kishni boshladi. Odamlar har tarafga qochishni boshladi. Nuh alayhissalom ana shu tashqarida qolgan har qayoqqa qo'rqib qochayotgan odamlarning orasida o'zini kofir o'g'lini ko'rib qoldi. Otali mehri tutdi va nima dedi? Astagfirullah. Billah. Wa nada Nuhun ibnahu wa kana fi ma'zalin ya bunay irkab ma'na wa la takun ma'al kafirin. Nuh bir chetda qolgan o'g'liga nido qildi. Ey o'g'ilcham, biz bilan birga kemaga mingin. U kofirlar bilan birga bo'lmagan. Nuh alayhissalomning o'g'li qalbi nimaga bog'landi shunda? Kim biladi? Tog'ga baylandi. Tog'ga chiqib olsam, shu cho'kishlikdan qutulib qolaman dedi. Bo'ladi-yu ba'zida. Pulimizga ishonib qo'yamiz. Falon joydagi akaxonimizga ishonib qo'yamiz. Falon joydagi tomimizga suyanib qo'yamiz. Bizning problemamizni hal beradigan ukaxonimiz bor, jiyanimiz bor. O'sha jiyan yo'qlar deshi nima bo'ladi deng? Ularda ham hal bo'ladi. Nuhning o'g'li, Nuh alayhissalomning kofir o'g'li Allohga bog'lanmadi qalbi. Qola sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Men o'zimni suvdan saqlaydigan biron tog'ning ustiga chiqib ketajakman. Tog' qutqarib qoladi meni dedi. Qola la asima al-yawma min amrillah illa man rahim va hala baynahuma al-mawj fa kana min al-mughraqin. Nuh alayhissalomning qalbi Allohga bog'landi. O'g'lining qalbi tog'ga bog'landi. Natija qanday bo'ldi? Nuh aytdi. Bugun Allohning amridan saqlaguvchi yo'qdir, magar o'zi rahim qilganlarnigina saqlar. Shu payt o'rtalarini to'lqin to'sib qo'ydi-da, o'g'il g'arq qilinuvchilardan bo'lib qoldi. Tog' qani? Qani tog'? Nuh alayhissalom birorta odamga suyanmagan edi. Uyiga suyanmagan edi. Haqiqatan ulkan yerni qozig'i bo'lgan, ehtimol 100-200 metr baland bo'lgan tog'ga suyangan edi. Lekin tog' uni saqlab qola oladimi? E'tibor beringlar. Kimning qalbi nimaga bog'landi va natija qanday bo'ldi? Bu qalbini Allohdan boshqaga bog'lagan kishining jazosi edi. Qalbini Allohga bog'lagan kishi, Allohga suyangan kishi va qalbini Allohga bog'lamagan, boshqa narsalarga suyangan kishi ikkalasi teng bo'ladimi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zining sahobalarini mana shu asos ustida tarbiyaladi. Qalblar kimga bog'lansin? Alloh subhanahu va taologa. Qalb kishini qalbi, o'ziga qadrli bo'lgan, qimmat bo'lgan narsaga suyanmasin. Hatto Muhammad alayhissalomga ham bog'lanib qolmasin qalb. Chunki innaka mayyitu va innahum mayyitun. Ey Muhammad alayhissalom, siz ham bir kun mayyit bo'lasiz. Ular ham mayyit bo'ladi. Uhud kunida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qatl qilindi, Muhammad o'ldirildi degan gap tarqadi. Uhud kunida ma'lumiylar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ana shu Abu Amir kavlagan chuqurlardan bittasiga tushib ketganida shayton qichqirganida Muhammad o'ldi deb. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni vafot etganligini eshitib sahobalarning ayrimlari chekina boshladi. Ayrimlari qayg'uga botib qurollarni tushirib oldi. Ayrimlari yerga o'tiriblar qoldi nima qilishini bilmasdan. Alloh taolo bu haqida nima dedi? Va ma Muhammadun illa rasul qad xalat min qablihi rusul. Muhammad sallallohu alayhi vasallam faqat bir payg'ambar xolos. Undan ilgari ham payg'ambarlar o'tgandir. Bas agar u Muhammad alayhisalom vafot etsa yo o'ldirilsa, ketingizga kufrga qaytib ketasizmi? Kimda kim ketiga qaytib ketsa,
Allohga biror ziyon yetkaza olmas. Alloh esa yo'llaridan qaytmay shukr qilguvchi bandalarni muzosi mukofotlaydi. Ha, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam keyin vafot etdilar birodalar. Shunda Umar ibn Xattob roziyallohu anhu Muhammad sollallohu alayhi vasallam o'lgani yo'q. Musa Robbisi bilan 40 kun gaplashgani ketgan edi Turga, Tur tog'iga. Shunda ketdi, qaytib keladi. Kim Muhammad alayhisalomni o'ldi desa, bo'yniga qiluch uraman deb turgan edi. Ha, mana shu kunda Abu Bakr aytdi. Kim Muhammad alayhisalomga ibodat qilgan bo'lsa, Muhammad alayhisalom tahqiq vafot etdi. Kim Allohga ibodat qilgan bo'lsa shu kungacha, Alloh azza va jalla tirik, hargiz o'lmaydi. Demak, bizning qalbimiz pulimizga, mansabimizga, tanish bilishimizga, uyimizga, mashinamizga suyanmasligi kerak. Hatto Muhammad alayhisalomga ham suyanmasligi kerak. Chunki u kishi ham bor yo'g'i bir banda edi. Hud alayhisalom. Bu ulug' nabiyni qavmi u kishiga azor berdi. U kishini qatl qilmoqchi bo'lishdi. Hud alayhisalom ularga anni bari'un mimma tushrikuna min duni fakiduni jami'an thumma la tunzirun dedi. Bilasizlar, insoniyat tarixida yashab o'tgan odamlarni jismonan eng quvvatlilari Ot qavmi bo'lgan. Hud alayhisalomning qavmi. Men sizlarning Allohni qo'yib unga soxta xudolarni sherik qilishingizdan bezorman. Ana endi barchangiz bir bo'lib, hech kechiktirmasdan menga bilgan hilalaringizni qilaveringlar. Qo'linglardan kelgan ishingizni qilinglar deb qavmiga tahdid solyapti. Qo'lingdan nima keladi? Birodarlar, jismonan baquvvat bo'lgan Ot qavmi. Bitta o'zi u kishi iymon keltirgan ozgina odam butun qavmga kuchi yetmaydi. Lekin qaysi quvvatga suyanib turib qavmiga tahdid qilyapti? Kimga suyanyapti bu kishi? Alloh subhanahu va taologa. Inni tavakkaltu alallohi robbi va robbikum. U kishining quvvatini siri shunda edi. Men faqat mening ham sizlarning ham parvardigoringiz bo'lmish Allohga suyandim. Hayotda misol to'liq yotibdi birodarlar. Biz qalbimizni qachon Alloh taoloni yolg'iz o'ziga baylaymiz, boshqa hech kimdan umid qilmaymiz, boshqa hech kimdan qo'rqmaymiz, shunda Alloh taoloni siz bilan bizga bergan va'dalarni ustimizga tushganini ko'ramiz. Va man yatavakkal alallohi fa huwa hasbuhu. Kim Allohga suyansa, bas bu kishining ishi Alloh taoloni zimmasida. Hud alayhisalomga tahdid qildi qavmi. Hud alayhisalom qavmiga tahdid qildi. Natija nima bo'ldi? Ot qavmini Alloh taolo 7 kecha va 8 kunduz esgan sor-sor shamoli bilan yakson qildi, vayron qildi. Fa hal tarolahum min baqiya. Ulardan birontasi qolganini ko'rdingizmi? Faqat Hud alayhisalom va u kishi iymon keltirganlar tirik qoldi, qolgan hammasini Alloh taolo yakson qildi. Ular nimasiga suyangan edi? Jismoniy quvvatiga, o'zlarining moli mulkiga, saltanatiga. Musa alayhisalom o'zini qavmini Misrdan olib chiqdi. Firavn orqasidan qo'shini bilan quvib chiqdi. Musa alayhisalom qavmi bilan dengizga keldi, orqada qo'shin ko'rindi. Bir tomonda dengiz, bir tomonda ularni yakson qilish uchun kelayotgan o'sha davrning eng kuchli qo'shini. Qalbi Allohga bog'lanmagan kishilar aytishdi, inna la mudrakun. Bo'ldi, yetib kelishdi, tugadik deyishdi. Ammo Robbisiga haqiqiy tavakkul qilgan Musa alayhisalom nima dedi? Kalla inna robbi ma'i sayahdin. Yo'q. Aniqki men bilan birga Parvardigorim bor. Albatta u meni najot yo'liga boshlar. Biz hayotda bo'layotgan muammolarimizni hammasini aqlimiz bilan hal qilayotganga o'xshaymiz. Plan tuzamiz, chizamiz, boshqa qilamiz. Mana men rejani zo'r qilganligim uchun ishim tekis chiqdi. Men mana bu narsani mancha marta takrorladim, Qur'onda yaxshi yodladim. Deymizda o'zimizni, mehnatimizga, o'zimizni, kuchimizga suyanib qo'yamiz. Birodarlar, bu faqat sabab. Natija kimdan bo'ladi? Imtihon qilamiz bolalarimizga. Zo'r o'qigan. Oddiy narsani so'rasangiz, imtihonda tili yemaydi-da. Voy, nima ayta olmayapsan? Indamay turaveradi. Nimaga ayta olmayapti? Sir bosib qoldi deydi. Bo'lmasam u domlasini har kuni ko'radi.
Allah o şüphayette kollamadı, Allah o şüphayette vermedi, ne mi oldu? Allah'a suyanışlık gerek buradalar. Allah'a, biz özümüzü suyanıp koyamız bazıda. Firavun namazı ki suyan genelde, arkada koşunu bilen kileyken Firavun. Özünü askeriye, özünü kuvvetiye, özünü padişahliyeye. Netice ne mi oldu? Hiç kança vakit ötmedi. Musa aleyhisselam ve uzat bilen birge bugünler nacatke çıktı. Firavun dengizge harf oldu. Allah ki suyengen kalp ile başka nasıl ki suyengen kalp. Barabar buladı mı? Şunun için Allah da olay dedi. فَاِنْ تَوَلَّوْ فَقُلْ حَسْبِيَ اللّٰهِ لَا اِلَٰهَ اِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. Salih insanların kalpleri fakat yine Allah'a bağlanıyor. Hatim al-Asam, ibadeti, salahiyeti, takvası bilen, yakini bilen meşgul kişilerden idi. Mertebesi âliydi. Kendi kılıp yettiniz bu mertebeye, deyip soruşken de tört tane sana etti. Buradalar, eğer şu tört tane sana geçeyim, çırali surette amel kılalsak, işe ne oluyorlar? Dünyayı ahiretimiz zor bulup getirdi. Tirikçiligimizi, meyşetimizi zor bulup getirdi. Kalbimizi, cesedimizi zor bulup getirdi. Ne mi sözlerdi o? Kulak salıydı ki. O aitti. Rızkımını menden başka hiç kim alamazdığını bildim, hatırcam buldum. Çünkü Ali'me, çehler neş bulup getirdi. Neş doğuluz var, üç doğulun var. Bir deden çeksin. Tötte kızım var, çıkar. Şıpanır mı? Vay rızkı var ona, hatırcam buluyun, gam kımesi fakat işleyin. Mehnet kılın, gam kımeyin. Rızkımını menden başka hiç kim alamazlığını bildim, nefsim hatırcam buldu. 99% adam gamı şu hazır. Hatırcam buluyun buralar, mehnet kılı yapsın mı? Siz doğru yoldasınız. Siz doğru yoldasınız, netice Allah'dan. İkincisi, amelimini beni özümden başka hiç kim kılalmasakken, amelim bilen meşgul buldum. İkincisi, ölüm tosattan gelişini bildim ve gelişiden aldım, amelge hareketge giriştim. Dörtüncüsü, Allah Azze ve Celle'den bir kin almasını yeme bildim. Şüngereşe iş tuttum. İşe ne olayım birader? Tört kadar söz. Eğer şu ayetliğinden tört denesek amel kılalsa, kişinin dünyası yu, ahireti, müstakim bu kaladı. Kalbi hatırcan buladı, nefsi arama kaladı. Krizis deydi. Min hınlarsa var sıkılamayın de siz oyla. Doğru mu? Şablon belirli yaptı, hayatki karab sop görüyorlar da. Hakikaten Müslüman adamı hatırcan kaladırken onu pulu bu miydi? Onu mansabı bu miydi? Rabbiz gibi bugün tevakkülü, Rabbiz gibi bugün imanı buladı. Buradalar Allah'a tevekkül kılıçlık, bu uluğ akide. Tevhid ne asası buradalar? Bu akide tevhid ne başıda duradı. Kim buzsa tevekkülünü, demek tevhid ne buzgen buladı. Kimdir boynuna tumar ili varadı, hatırcam yuradı. Meşid dedi, seni saklaydı da bir bahşi il verip koyan, Allah da tanımıyordu, zor yuradı. Eğer izden çıkıp koyan basın, şükürlü sıkılı yuradı. Bir nasıl yetmez yettim en geçeyim. Yürüp bana takvası hatırcam. Doğru mu? Şuna kadar adamların var. Göğe yeni hamı yok zor buladı da. Ne bakıldı? Bunu ki tumarını ilip aldı. Onu kalbim bana şu tumarı gibi alınken. Tumar boynu dötürse başkaça sıkıladı özünü. Tumarı yok olsa başkaça. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etkenler. Men teallaka bir şeyin hukile ileyhi. Kim? Ne beni ilip olsa şu beni saklayı dedi. Allah bu benden işini şu ilvagen nasasıya tavşırıp koyadı. O tumar ne makul alıydı? Üzüp suge taşesiz akıp getirdi. Otge taşesiz küyüp getirdi. Ne makul alıydı? Özünü hımaya kalamaydı. Mâ min atıratin ve la ihtilacı arakin ve la had şaudin illa bime kaddemet eydikum ve mâ yagfirullahu ekser. İmam-ı Suyuti'den. Ayağını kokulup geçişimi, payını kaltıraşı mı, titraşı mı, beraber çöpünü şilip yuvarışı mı, bar ki kılgen fiilleriniz sebepli, yani Allah Teala'nın keçirip durganı bundan köprak. Şunu alayım mı? Mesela her gün ağızı karimiz de futbolda. Zaten bir iş bu oldu.
Alloh taolo sizni yaxshi ko'radi, o'shuning uchun oyog'ingiz xayrlandi. Nima uchun? Ko'payib ketyapti, bittasini Alloh taolo sizga mukofot qilib berdi, qolgan 9 tasini yuvardi. Nima musibat yetsa, o'zingizlarda qilgan fe'lingizlar sababli bo'ladi, lekin Allohni avf qilayotgani bundan ko'proq. Qarang, oyog'ing qoqilib ketdimi? Poying qaltirab titradimi? Yoki bir joyini bir cho'p shilib yubordimi? Qilgan fe'lingdan ko'rbanda. Endi Alloh taolo bundan ko'prog'ini nima qilib turibdi? Avf qilib turibdi. Kasalmi? Pulimiz yetayotgan, molimiz yetayotgan talofatmi? Jasadimiz yetayotgan bir talofatmi? Farzandlarimizdan kelayotgan bir nojo'y fe'l harakatmi? Ishimiz yurishmayotganimi? Topganimizda baraka bo'lmayotganimi? Bilingki, biz o'zimiz qilgan ishimiz tufayli Robbimiz yaxshi ko'radi bizni. Alloh taolo an-nasir bo'lgan zot. Bizga yordam berishli, nusrat berishli xoli edi, lekin bandalar bunga loyiq bo'lishli kerak. Shuning uchun aytamiz, pulonkani qaytarib qo'ying deymiz-ku. Ya'ni sizga yoqmagan bir ish bo'ldi, bir pulonkani aylantirib qaytaring-da, pauzani bosing-da, peremotga qiling orqaga. Kecha nima ish qildingiz? Birodarlarni ortdingizmi? Onangiz yoki otangiz bir gap qaytarib ketdingizmi? G'azabini keltirib. Bekarga bo'lmadi birodar bu. Chunki Robbi sizni yaxshi ko'radi-da. Odamlarning ko'plari Alloh taolaning mana shu ismidan g'ofil, An-Nasir, yordam beruvchi. Alloh bandasiga yordam beradi. Bir banda og'ir kasalga chalindi, doktor yugurdi, doktorlar ilojini qila olmadi. Umidi yo'q dedi. Umid yo'q, bu kasalda dorisi yo'q dedi. Shunda banda Allohga qaytadi. Yolboradi, kechalar bilan namoz o'qiydi, o'zidan nusrat so'raydi, sababini qiladida, arzimagan bir narsa sabab bo'lib qoladi, shu bilan shifo topib qoladi. Banda nomid bo'lmaslik kerak. Sidqi bilan duo qilsin, Alloh taol albatta unga yechim beradi. Shuning uchun duo qilamiz, ey Robbim, ey Nasir, menga nusrat ber, menga yordam ber. Alloh taol aytadi, astagfirullah, qul ma ya'bau bikum robbi laula duaukum. Agar duo iltijo qilmas ekansizlar, Parvardigorim sizlarga parvo qilmas deb ayting ey Muhammad alayhissalom. Duo qilmasanglar, Robbim sizlarga parvo qilmaydi deyapti. Shuning uchun duoyimizda ya an-nasir deb duo qilaylik. Parvardigor, yordam beruvchi Robbim, menga nusrat ber, yordam ber. Alloh nasir, birodarlar. Muso alayhissalom o'zini qavmi bilan dengizga borib taqalib qoldi, 600 ming yahud bilan. Orqadan ana shu davrning eng qudratli bo'lgan qo'shinini boshlab Fir'avn cherki yetib keldi. Ikkala jamoa bir-birini ko'rgan paytda qol ashabu Musa inna la mudrakun. Musoning ashablari bo'ldi, tutildik deyishdi. Umid yo'q. Oldida dengiz, orqada qo'shin. Musa alayhissalom nima dedi? Kalla inna ma'iya robbi sayahdin. Yo'q, Robbim men bilan birga albatta yo'l ko'rsatadi dedi. Alloh yo'l ko'rsatdimi? Yo'l ko'rsatdi. Qaysi odam bolasini aqliga kelardi mana shu yechim? Aytinglar, dengizni bo'lgan kim? Alloh azza va jalla. Fir'avnni cho'ktirgan kim? Alloh subhanahu va taolo. An-Nasir bo'lgan Robbimiz. Fir'avn hamchi birodarlar ahmoqmasdi. Rast o'sha Misrning imperatorimidi? U ahmoqmasdi. Dengiz ikkiga bo'linganini ko'rdi. Banu Isroil o'tib ketdi. To'xtatdi otini birodarlar. Jinni olgan ekan-da, o'sha kirib ketaverib. Yo'q, jinni olmagan. Bugun Alloh Fir'avnni halok qilishini xoladi. Otini to'xtatsa ham ot to'xtamadi. Ot yurdi Allohning hukmiga ko'ra. Chunki An-Nasir bo'lgan Alloh Musa alayhissalomga nusrat berishni xohlagan edi. Fir'avn yurgandan keyin qo'shin ham yurdi, suvda tayda qolib ketdi. Birodarlar, Robbimiz An-Nasir nusrat beradi, yordam beradi, agar bandalar shu nusratga, yordamga loyiq haqli bo'ladigan bo'lsa. Yunus alayhissalom o'zini qilgan xatosiga qavmini Allohning izini tashlab chiqib ketdi. Baliq yutib yubordi. Aytinglar-chi, nima bor Yunus alayhissalomni oldida? Chora, hiylalardan. Hech narsa yo'q. Baliqda qornida qimirlashiga iloji yo'q. Lekin shu yerda turib duo qildi Robbisiga. Fanadaytu fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zolimin. Robbisi najot berdimi? Robbisi najot berdi. Bandalar Allohning nusratiga haqli bo'lsa Allohning nusrati keladi. Bas biz uning duosini mustajob qildik va uni g'am-g'usradan qutqardik. Biz mu'minlarga mana shunday najot beramiz. Bu oyatdagi eng ajib narsa nima bilasizlar birodarlar? Alloh taolo mana shu qissani, Yunus alayhissalom qissasini hayotimizda ishlaydigan qonunga aylantirib qo'ydi.
Banda Allohning nusratiga loyiq bo'lsa, sababini qilib duo qilsa, Alloh albatta nusrat beradi. Insonlarda aql yetmaydigan holatda ham Alloh taol yo'lini topib nusratini beradi. Masalan, suvni tagidagi necha tonnalik kitni qonida yotgan odamga nima yordam bo'lishi mumkin odamzod tarafidan? U paytda texnologiya yo'q edi, podvodniklar yo'q edi sizlar. Agar hozir bo'lganda ham suv tagiga tushib ketib 1 minut uzoq 2 minut odam o'ladimi? Bu oyatdagi ajib narsa shu qissani hayotda ishlaydigan qonunga aylantirib qo'ydi. Xuddi 5 kere 5 25 bo'lgani singari. Tijoratimizda, oilada, farzand tarbiyasida, hunarimizda, ilmimizda Alloh taolaning nusratiga agar umidimiz bo'lsa, Alloh taolo siz bilan bizdan talab qilgan narsani qilishimiz kerak. In tansurulloha yansurkum. Agar sizlar Allohga yordam bersanglar, Alloh sizlarga yordam beradi. Agar Alloh siz bilan birga bo'lsa, kimimiz sizga qarshi kuch yetadi? Agar Alloh sizga qarshi bo'lsa, kimimiz sizga foydasi tegadi birodarlar? Yer qimillaydimi? Shamol esadimi? Suv bosadimi? An-Nasir kim? Alloh subhanahu va taolo. Ni'mal mavlo va ni'mal nasir. Una qadar yaxshi mavlo va na qadar yaxshi yordamchidir. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu qarasa, bir arobiy kasal bo'lgan tuyasiga qarab o'tiribdi. Terisiga bir kasal chiqib ketgan, yara toshib ketgan. Ahol arab, nima qilib o'tiribsiz dedi. Alloh shifo bersin deb o'tiribman duo qilib dedi. Dedi, "A shu duoga qo'shib bir narsani surtmabsiz-da? Yarasiga bir narsani surtib turib keyin duo qilmabsiz-da?" degan edi. Birodalar, "In tansurulloh yansurkum va yusabbit aqdamukum." Agar sizlar Allohga yordam bersanglar, Alloh sizlarga yordam beradi va qadamlaringizni sobit qiladi. Va in tasbiru va tattaqu la yadurrukum kayduhum shay'a. Agar sabr toqat qilsangiz va Allohdan qo'rqsangiz, ularning nayranglari sizlarga hech qanday zarar qilmaydi. Odam bolasi, ulfating, do'sting, tanishing, sen ishongan kishi, suyangan kishi har doim yoningda bo'la olmaydi. Juda ham kerak bo'lgan paytda safarda bo'lib qolishi mumkin. Juda ham senga kerak bo'lgan paytda kasal bo'lib qolgan bo'lishi mumkin. Telefon qilsang, telefon o'chib qolgan bo'lishi mumkin, zarat o'chib qolgan bo'lishi mumkin. Odam bolasiga suyanma. Nusrat Alloh tomonidan keladi. Agar Alloh biz bilan birga bo'lsa, birodarlar, boshqa narsaga parvo qilmaymiz. Alloh bizni yaxshi ko'radi. Bizga yordam berishni istaydi, faqat narxini to'lashimiz kerak. Xulosa, agar to'at bilan sabr bo'lsa, nusrat bo'ladi. Ma'siyat bilan sabr bo'lsa, faqat qabr bo'ladi. Sabr qilyapmiz kunimizga. Endi nima yetishmayapti ekan bizga? Toat yetishmayapti ekan. Qaytaraman. Agar toat bilan sabr bo'lsa, nusrat keladi. Agar ma'siyat bilan sabr bo'lsa, qabr keladi birodarlar. Alloh azza va jalla An-Nasir, Robbimiz subhanahu va taolo bu ummatga nusrat bersin. Alloh azza va jalla mana shu ummat Alloh taoloning nusratiga haqli bo'lishiga nusrat bersin. Shu nusratga loyiq bo'lishimizga yordam bersinki, Alloh azza va jalla har narsaga biz Alloh taolodan doim mana shu nusratni, yordamni so'raymiz. Alloh taolo albatta yordam beradi mu'minlarga. Qur'onda bir qancha oyatlar bor bu haqida. Ammo so'rayapmiz nusratni Allohdan. Alloh taolo nusrati kelavermayapti. Musulmonlarning yer yuzida qanchalar xor bo'layotganligini ko'rib turibmiz. O'zini yurtida ham xor, musofirchilikda ham xor, o'ngda ham xor, chapda ham xor, tevada ham xor, pastda ham xor. Achchiq bo'lmasin, har qancha bu haqiqat. Nima qilsak bizga Alloh taolaning nusrati, yordami, madadi keladi. Mana shu haqida dars qilamiz. Shu kunlarimizda musulmonlar mana shu yordamga naqadar muhtoj. Ammo mana shu nusratga ega bo'lishlikni, An-Nasir bo'lgan Robbimizning nusrati, yordami kelishligi uchun shartlar bor. Shu shartlarni biz agar qoyim qilsak, paydo qilsak, albatta Alloh taolaning nusrati keladi. Wa man nasru illa min indillahil azizil hakim. Wa man nasru illa min indillah. G'alaba, yordam faqat Alloh tomonidan bo'ladi. In yansurkumullohu fala g'olibalakum. Agar Alloh sizlarga yordam bersa, hech kim sizlardan g'olib bo'lmas. Endi musulmonlar mag'lub bo'lib turibdimi? Demak, Alloh yordam bermayapti. Nusrat, yordam. Ulamolar Alloh tomonidan beriladigan nusratni 3 turligini aytishibdi. Birincisi istihqoqiy nusrat, ikkinchisi tafadduli nusrat, uchinchisi mabdaiy nusrat. Birinchisini ko'ramiz. Istihqoqiy nusrat.
soddaroq qilib olsak, bu shunday nusratki, bandalar loyiqligi uchun berilgan nusrat. Ya'ni banda loyiq Alloh yordam berishiga. Shunaqa paytida kelgan yordam istihqoqiy, banda haqli bo'lgan nusrat deyiladi. Valaqad nasarakumullohu bi Badri va antum azilla. Alloh taolay aytadi, axir Alloh Badr kunida kuchsiz bo'lsangizda sizlarni g'olib qildi-ku. Mana musulmonlar Badr g'azotida 314 ta. Mushriklar 1000 ta. 3 barobar ko'p. Lekin musulmonlar Alloh taolaning mana shunday bir nusratiga haqli edilar. Ozida, quvvatsiz edi, kambag'al edi, lekin shu nusratga haqli edi Alloh taolo beraverdi g'alabani. Chunki va man nasru illa min indilloh deyapmiz. G'alaba faqat Alloh tomonidan keladi. Mana endi shu istihqoqiy nusrat uchun bizda nima bo'lishligi kerak? Ikkita narsa bo'lishligi kerak. Iymon va tayyorgarlik. Iymon. Qanaqa iymon? Bu shunday iymonki, seni Allohni to'atiga yetaklaydi. Seni taqvoga yetaklaydi. Seni istiqomatga yetaklaydi. Mana shunday iymon bo'lishligi kerak. Ikkinchi qismi tayyorgarlik. Qo'limizdan kelgancha tayyorgarlik. Bu sabab xolos. Demak, siz bilan bizni taqvoga, amalga chaqirgan iymon va sabablar. Alloh taolo aytadi: "Va kana haqqan alayna nasrul mu'minin." Va iymon keltirgan zotlarni g'olib qilish bizning zimmamizda haq bo'lgan. Nima degani bu? Iymon keltirganlar agar Alloh aytayotganda qabanda bo'lsa, ularga yordam berishlik meni ustimdagi haq deyapti. Agar bandalar Allohning shu nusratiga haqli bo'lsa, Alloh taolo yordam berishligi kerak ekan. Alloh taolo yordam beraman deb aytayapti. Birodarlar, koinotni yaratuvchisining so'zi bu. Alloh taoloning musulmonlarga bergan va'dasini bajarilmay qolishidan ko'ra, bu koinotni zavolga yuz tutib yetishi osonroq bo'ladi. Allohning va'dasi haq. Keyingi oyatni o'qiymiz. Inna lanansuru rusulana vallazina amanu fil hayati dunya. Albatta biz payg'ambarlarimizga va iymon keltirgan zotlarga hayotda dunyoda ham qiyomat kunida ham yordam beramiz. Payg'ambarlarim yordam beraman, mu'minlarga ham yordam beraman, dunyoda ham oxiratda ham. Bu Allohning va'dasi. Iymon taqvoga da'vat qiladigan, amalga chorlaydigan va sabablar. Endi tayyorgarlik. Va aiddu lahum mastata'tu min quvva. Alloh taolay aytadi: "Ey mu'minlar, ular uchun, ya'ni dushmaninglarga qarshi imkoningiz boricha kuchni tayyorlab qo'yingiz." Bu imkoningizda boricha mastata'tun degani siz bilan bizga Allohning rahmati bo'ldi. Dushmanga bas keladigan, shularga to'g'ri keladiganchasi emas, qo'lingdan kelganini. Qaranglar-da, mana payg'ambarlarning qissasiga murojaat qiladigan bo'lsak, Jolutni Davud alayhisalom qatl qildi. 16 yoshar yigit. 8 mingdan daryoni kesib o'tgandan keyin 300 ta qoldi. 300 ta tizzasi qaltiradi, Roporadagi Amali qabilasini oldida, lekin sababini qilib kelishdi. Sanog'i ham oz, quvvati ham oz, o minglagan kilometr bosib kelgan, narigi Amali qabilasi qo'shini bilan chiqdi, butun bir jabaroti bilan. Jussalari ham katta, qo'shini ham katta, Jolut chiqdi. Yakka-makka yolishadigan bormi deb. Hech kim chiqmadi. 3 marta talab qilinganda ham. 16 yoshar Davud alayhisalom chiqdi. Kuchi yetmasligi aniq, u bo'yi ham baland, bu kichkina, quvvatsiz. Lekin yerdan 3-4 toshni oldida, o'sha miqlosiga soptir aylantirib turib, bitta otib qo'ydi. Shu edi sabab undan talab qilingan. Shu tosh borib peshonasiga tegdi, o'ldi. Fa hazamuhum bi iznillah. Bas mana shu ozgina yahudlar jamoati Amalik qabilasini Allohning izni bilan mag'lub qilishdi. G'alaba kim tomonidan ekan? Bular keldi, iymoni bor. Payg'ambar orqasidan yetib keldi. Poshshosining orqasidan yetib keldi. Sababini qildi, Alloh taolo g'alabani berdi. Shuning uchun dushmaninglarga bas keladiganchalik quvvat to'playlar demayapti Alloh taolo. Nima deyapti? Toqatingizlar yetganicha, imkoningizlar boricha. Demak, istihqoqiy nusrat, bandalar haqli bo'lgan nusratni kelishiga shart ikkita bo'ldi. Sizni taqvoga amalga chorlaydigan iymon va qo'lingizdan kelgan nima? Tayyorgarlik. Biz birodarlar, Robbimiz bilan qilayotgan muomalamiz Qur'on keltirib bergan qoidalar asosida bo'lishi kerak. Shundan nusrat keladi bizga. Agar o'zimiz xohlagandek muomala qiladigan bo'lsak Robbimiz bilan, bunda nusrat kelmaydi birodarlar.
Mana Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning hayotidan ikkita misol olamiz. Uhudda musulmonlar mag'lub bo'lishdi. Hunaynda ham mag'lub bo'lishdi. Sabablarni ko'rib chiqamiz. Nima sababdan Uhudda mag'lub bo'lishdi? Vaholanki jangda avvalida birodarlar musulmonlar bayrog'ini 7-8 ehtimol 9 marta og'darib bo'lgan edi. Yengib bo'lgan edi. Nima sababdan mag'lub bo'lishdi? Rasulullohga itoatsizlik qilishganligi uchun. Demak, sulukiyatida, fe'lida xatoga yo'l qo'yuvdi, naqd turgan g'alaba bo'l, mag'lubiyatga aylandi. Ichida Muhammad alayhisalom bor bo'lsa ham. Astaydu billah. Avvalamma asobatkum musibatum qad asobtum mislayha qultum anna hada qul huwa min indi anfusikum. Ey mu'minlar, agar sizlarga Uhudda bir musibat yetsa, holbuki sizlar unga ikki barobar musibat yetkizgan edingiz. Mag'lub bo'lganingizdan keyin aytyapsizlar. Bu balo qayerdan keldi? Robbimiz aytayapti. Bu balo qaydan keldi deysizmi? Ey Muhammad alayhisalom, ularga ayting, bu musibat, mag'lubiyat o'z qilmishlaringiz sababli. Sababni tay qilishdi, g'alaba mag'lubiyatga aylandi. Kimga osilik qilishdi? Muhammad alayhisalomga. Agar birodarlar Muhammad alayhisalomga osiy bo'lgandan keyin ham Alloh bu mu'minlarni g'olib qilganida, ha, Muhammad alayhisalomga osiylik qilinsa ham g'alaba kelaveradi degan tushuncha bo'lib qolamidi? Darsmi? Darsmi? Hozirgi kunda musulmonlarning xorligini, mag'lub bo'layotganligini sababidan bittasi shu. Amallarimizda Robbimizga osiylik qilyapmiz. Ikkinchi g'azot. Hunaynda nimaga mag'lub bo'lishdi? Uhudda amalida, sulukiyatida xato yo'l qo'ygan bo'lsa, Hunaynda birodarlar aqidasida xato ketishdi. Maxfiy shirkka kirib qolishdi. Alloh taolay aytadi, astagfirullah. Va yawma Hunayn iz a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'a. Hunayn kunini eslanglar. O'shanda sizlarni ko'p ekaningiz mag'rur qilib qo'ygan edi. Ammo u sanog'ilari kattaligi sizlarni hech narsadan behojat qila olmadi. Hatto Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu ya Rasululloh la nughlam min qillada o'rganadi. Makkani fath qilgan qo'shin 10 ming. Yangi musulmonlar ham kelib qo'shilgan 10 ming deshida. Makkadan iymon keltirib qo'shilib chiqqanlar yana 2 ming qo'shildi. Demak 12 ming odam. Shu ko'pchiligi yangi musulmonlar. Shunda adadini kattaligiga suyanib qo'yishdi. Bugun sanog'imiz katta, qo'shinning adadi katta, bugun mag'lub bo'lmaymiz deshida. Lekin mag'lub bo'lishaverdimi? Mag'lub bo'lishaverdi. Xulosa. Uhudda amalida, sulukiyatida xatoga yo'l qo'yib, mag'lub bo'ldi. Hunaynda e'tiqodida adashlik bo'ldi. Allohga suyanish olmadi, balki o'zini sanog'iga suyanish oldi. Alloh taolaning nusrati kelmadi. Garchi Muhammad alayhisalom ularning ichida bo'lsa ham. Garchi ular sahobalar bo'lsa ham. Mana shu ikkita g'azovatdan olinadigan ulkan dars shuki, agar banda men desa, o'zim desa, Alloh uni o'zini holiga tashab qo'yadi. Agar banda Alloh desa, Alloh o'zini rioyasiga albatta oladi. Mana shu darsga birodarlar har kuni har soatda muhtojmiz. Bo'ldi deydi, palonchi usta keldi, ishlarimiz tekkiz bo'ladi. Qayoqdan bilasan birodar? Shuning uchun birodar, men hunarim bilan, ilmim bilan, harakatim bilan, tajribam bilan, ma'lum bilan desiz, Alloh tashab qo'yadi. Aksincha, hamma ishimizni Alloh deyishimiz kerak. Ilmimizda ham, hunarimizda ham, tarbiyamizda ham, oilamizda ham. Shunda Alloh bizni rioyasiga olsin birodarlar. Chunki nusrat kim tomonidan keladi? Kim Allohdan emas, nusratni, panohni, yordamni maxluqdan tilayotgan bo'lsa, bu odamni holiga voy. Hamma yechim eshiklarini Alloh taolo yopib qo'yadi. Agar Alloh desa-chi? Unga dushmanlik qilayotganlarni mana shu kishiga xizmatga solib qo'yadi. Kim? Chunki Robbimiz An-Nasir, yordam beruvchi bo'lgan zot. Mu'minlarga yordam beraman deb Alloh taolo va'da bergan. Faqat bandalar shu yordamga nima olsin? Loyiq bo'lsin. Endi loyiqligimiz qadam bilan birodarlar. Halol haromda farqiga borishimiz kerak. Farz vojiblarni bajarishimiz kerak. Robbimiz bizi buyurgan joyda topsin. Robbimiz qaytargan joyda bizi ko'rmasin. Shunda biz Alloh taolaning nusratiga loyiq olamiz. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu bir kun ko'chada ketayotsa, bir kishi terisiga bir kasal toshgan tuyasiga qarab o'tiribdi. Nima qilyapsan dedi. Allohdan shifo so'rab o'tiribman dedi.
Dedi, ha üstüge bir nesne sürk yaptırıp keyin dua kılmapsan da. Yani duayı koşup üstüge bir nesne sürtmapsan da dedi. Ana sebep. Biz kuru oturup parvadigar Müslümanlarda alıp kıl, Müslümanlarda aziz kıl doğursak. Azizlikke sebep olurken fiilde amalda kımasak. Kayadan bulsun. Hacda yürürken Umar al-Muhattab raziyallahu anh'u tılamçı adamları görüp kimseler sıradı oldu. Biz Allah'a tavakkal kıyken mutavakkillerimiz dedi. Allah'a tavakkal kılıçlarımız dedi. Yalan yapır diler dedi. Tavakkal kim? Donlu yergi ekip keyin Allah'a dua kıladığı adam dedi. Attı beyler keyin Allah'a tavakkal kıladığı hiç nesi yok tavakkal Allah'a. Bir gel bunlar bir hiç nesi yok. Yani kadar ayıttım. Tavakkal bir gel bunlar. Eğer biz buradalar taslim olup kolumuzdan hiç nesil kemiydi, tamamız desek bu aciz, zayıf, imanı kuvvetsiz boyan kişinin sözü buladı. Peygamberimiz dediler, İnna Allah'a yalumu alel aciz. Allah da Allah acizlikini malamat kıladı. Velakin aleyke bil keyiz. Hoşuyar bol. Hoşuyarlığı da lazım tut. Fain galibake amrun. Eğer hoşuyar bol deyin, sebebini kıganeyinden kendim isyan etken de çıkmayan da şunda etkin ki hasbi Allah ve ni'mel vakil. Siz özünüzü bağlı bugün hemen iş tıkıldınız. Yani hiç nesi yok kolizde. Şunda hem iş siz etken de bu mevken bası yani hasbi Allah'dı. Hiç nesini kımasından durup hasbi Allah demezler. Ve kâne hakkan aleyne nasrul mu'minin. Allah Teala yaptı. İman kirtirgen zatlarını galip kılış bizim zimmemizdeki hak. Men aziz kılemel de yaptı. Eğer bandalar layık olsa. مَا لَهُمْ مِنْ دُونِهِ مِنْ وَلِيِّنْ وَلَا يُشْرِكُ فِي حُكْمِهِ اَحَدًا adamlar için Allah'tan özge bir an dost, madadkar yok. O öz hükümede hiç kimle şerik kılmaz. Allah hâhla yanını kıladı. Hiç kim Allah'ta olaya itiraz bildiramaydı. Hiç kim Allah'a karşı bulamaydı. وَاِلَيْهِ يُرْجَعُ الْأَمْرُ كُلُّهُ فَعْبُدُهُ وَتَوَكَّلْ عَلَيْهِ hamma iş Allah'a kaytadı. Yani hamma iş Allah'ın kuludur. Bas onge ibadet kıl, onge tevekkül kıl. Yani Allah Teala taskin veriyordu kalbimizde. Meni kolumda hamma yok diyordu. Çünkü ibadet kıl, menge suyan, men halkalaman diyordu. هُوَ الَّذِي فِي السَّمَاءِ اِلَاهُ وَفِي الْاَرْضِ اِلَاهُ o zat şun diye zat ki, Osman diyem, o şu zat ilah. Yer diyem, o şu zat ilah. Ha, en yakış görgen, en sizge padişe kıladığın adam. Daim yanınızda buladı mı? Bu neydi? Siz işengen adam telefonu çıkıp buladı. Set yocağı yuvarı koyan buladı. Bir de telefonla halkı buladı da hemen yoldu. Hakim nedir? Oturup koyan buladı. Ya ki babasını karaptırıp kötülemeye koyuşu mümkün. Nusrat buradalar Allah'dan buladı. Biz kaçan Allah'da özgü suyanış durgen ama sebap tıkıyandan ki. Şunda bizge nusrat geladı. Biz Allah Teala'nın annasıyır, yardan bir uçu, nusrat bir uçu degen bana ismini okuyan buluyor biz. Demek birinci turunu geplaştık nusratını. Tahakkuki nusrat. Bandalar layık boyan nusrat. Yani ikinci turu. Bu tafazzuli nusrat. Bu tafazzuli nusrat şuna kaki. Banda şu galabaya, şu yardımga layık bulmasayam Allah Teala fazıl gösterdi berip koygan nusratı. Alif lam mim gulibati rum. Fi adnal ard ve hum min ba'di galabihim sayghlibun. Fi bid'i sinin lillahil amru min qablu ve min ba'd. Ve yevma izin yafrahul mu'minun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'de turganlara da Fars bulan Rum saltanatı uruştu. Fars yengip koydu. Fars macus, bunlar müşrik. Rum ahli kitap, Nasara. Allah da olay tadı. Cüda yakın cayda Rum mağlub buldu. Lekin ular bu mağlubiyetlerden sonra bir neçeli içi de galaba kılacaklar. Bana Allah da Allah Rum'ye keyin galaba verdi. Birinci turdaki nusrat bu bandalar haklı boyan nusratıdır. Mumun buluş gerek, sabah buluş gerek. Rumliler mumun nasıl diyor? Yani buna gebirli yani galabanın turu tafazzuli değillerdi nusrat. Tafazzuli, Allah Teala fazlalık boydu. Gerçi layık olmasa ya. Allah Teala'dan nusratı soruyor kendimizde birincisiyle hareket kılamız. İmanımız zor buladı, sabah tıkılamız, şundan ki nusrat kesenime değişimiz gerek. Bizge haklı boyan nusrat geldi deyip kirlişimiz gerek mi? Biz birinci nusratı kelişge sabab tıkılıp işanamız, kegende aytamız, Allah'a fazla bulup kaldı bizge deyimiz. Kolumuzdan ne mi? Yakşı iş çıktı. Bir tört tabalarına karıklı okut değil mi? Biz özü şu tahakkuki nusratke layığı değil de biz özü. Biz işan deyip, mehnet tıkıl deyip kekge yemeyimiz.
Agar bu Allohni bizga fazli bo'ldi desek, hech qachon kibrga ketmaymiz. Men demaymiz shunda. 3-chi turi nusratni. Bu mabda'iy nusrat. Tahaqquqiy nusrat, tafadduli nusrat va mabda'iy nusrat. Bu nusratni odamlarni odatiga ko'ra o'lchasangiz, mag'lubiyatga o'xshaydi. O'zi asli g'alaba, asli Allohning yordami. Lekin bandalarni o'lchov bilan o'lchasangiz, mag'lubiyatga o'xshaydi. Astagfirullah billah. Qutila ashabul uhdud, an-nari zatil waqud, idhum alayha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Chuqur egalari. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan avvalgi zamonlarda bir zolim podshoh iymon keltirgan kishilarni katta-katta chuqurlarni kavlab, ichiga o'tin to'ldirib, olov yoqib bitadan tashlab ularni halok qildi. Mana shu haqida Alloh taolo aytadi. O'tinli olov choh egalari la'nat qilinganlar. O'shanda ular chohning ustida o'tirib olgan va mo'minlarga qilayotgan ishlariga o'zlari guvoh bo'lgan edilar. Nozik nuqta. Mana shu zolim podshoh mo'minlarni chuqurga tashlab kuydirdi. Zohirida mo'minlar mag'lub bo'ldi, chunki ular o'ldi-da. Zohirida podshoh, zolim podshoh g'olib bo'ldi. Bu zohirida, lekin haqiqatida-chi? Kim yengdi? Bu mabda'iy deyiladi nusrat turi. Musaylama kazzob. Rasulullohning sahobalardan ikkitasini tutib olib, "Meni Allohning rasuli ekanligimga ishonasanmi?" dedi. Haligi sahobaning bittasi "Ishonasan, eshitmayapman" dedi. Qatl qildi. Ikkinchisiga "Meni Allohning rasuli ekanligimga ishonasanmi?" dedi. U "Ha" dedi. Chunki jonini saqlab qolishi uchun uzr bor edi unga, uzrni qabul qildi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam nima dedilar mana shu ikki kishi haqida? Birinchisi dedilar, "Allohning dinini aziz qildi, bas Alloh ham uni aziz qildi." O'lgan kishini payg'ambarimiz g'olib deyaptilar. Chunki iymonida o'tib oldi-da. Qancha yashar edi endi? O'ldirganlar qancha yashadi? Mana shu turdagi mabda'iy nusratga, mabda'iy yordamga bo'lgan bir misol Fir'avnning qizini sochini taraydigan ayol. Hadislarda keladi bu qissa. Bilasizlar Fir'avn ana robbukumul a'la degan. Men sizlarning eng oliy parvardigoringlarman degan. O'zini iloh degan. Mana u Fir'avnning qizini sochini tarayotgan ayol sochini tarayotib turib taroqqa tushib ketdi. Shunda "Ya Alloh" devordi. Fir'avnning qizi qarab turib, "Ey, ha seni meni otamdan boshqa ilohing bormi?" dedi. "Alloh meni Robbim, seni va otangni ham Robbisi" dedi. Qiz borib Fir'avnga aytdi. Hadislarda bor bu qissa. Bu ayolni Fir'avn olib keldi. 5ta bolasi bor edi, oldiga tizib qo'ydi. Katta doshqozonda olib kelib, yog'ni quydi ichiga, yog'ni qaynatib turib, birinchi farzandini ushab, "Seni mendan boshqa Robbing bormi?" dedi. Ayol shunday sabot bilan "Seni ham, meni ham Robbim Alloh" dedi. Birinchi bolasini yoqqa tashadi. Bir pasta go'sh yog'idan ajradi, ishi bitdi. Ikkinchi bolasini olib keldi. "Seni mendan boshqa Robbing bormi?" "Seni ham, meni ham Robbim Alloh" dedi ayol. Ikkinchisini tashadi, uchinchisini tashadi, to'rinchisini ham tashadi. Endi 5-chi emizikli chaqaloqni olib kelishdi. Shunda ayol ikkilanib qoldi. Alloh taoloning shu yerda inomi bo'ldi, nusrati bo'ldi bu ayolga. Chaqaloq gapirdi. "Ey ona, siz haq ustidadirsiz" dedi. "Ikkilanmang" dedi. Bolani ham tashadi, onani ham tashadi. Mana yo'q bo'ldi. Zohiridan qaraganda Fir'avn yengdi, chunki bularni o'ldirib yubordi-da. O'zi aslida kim yengdi? Aslida kim yengdi? Demak, iymon e'tiqodida sobit bo'lib o'ldirilgan kishilar Alloh taolaning nusratiga ega bo'lgan, Alloh taolaning g'alabasiga erishgan kishilar bo'ladi. Garchi zohirida mag'lub bo'lib ko'rinsa ham.
Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabritni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha, Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.